Heyo, hammaga salom aziz o'rtoqlar. Bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda Car Parking o'yinida dachaga chiqamiz. Uchastkalar bo'ladi, tekini bo'ladi. Tekinga chiqamiz, pullisidan ham zo'r. Keling. Chatda yozolmayman ham, qanilar endi. Ular man Murodjon bilan o'ynaymiz. Murod ko'pimi? Ular mana bunaqada. Xo'p. Ketdik deymiz. Ovoz yaxshi yozilmasa uzr do'stlar. Chunki yozyapman, ketdi. Kartada metka qo'yamiz do'stlar. Misol uchun hozir biz boradigan dachalar mana bu yerda bo'ladi. Hop, Car Parkingning eng yoqadigan taraf shu kartasi. Ketdik. Yangi gelik sotib oldim, ko'rayotganinglardek. Buni hech kim подарка qilmadi, o'zim oldim. Bundoq qilib sekin ketamiz do'stlar. Kelyaptilarmikan? Ha, kelyaptilar. Ular X7 da kiribdilar, men gelikda kirdim dachaga уже. O'zi Tahoe'da kirmoqchi edim, Tahoe'imni bitta настройка qo'ymasam bo'lmadi, shuning uchun. Mana bu yerdan sekin o'tib ketamiz. Yangicha gelik, bu eskichasi emas, G63, 65 emas. Sekin mana bu yerdan bundoq tashlab gazlaymiz, sekin yuzga chiqarib bo'ldi. Chunki yetib olishlar kerak. Sekin bu yoqqa tashlaymiz. Adashib ketyaptilar. Manimcha ular ham. Balki uy ko'rsatsa bo'larmikan? Bilib bo'lmas ekan. Ha, kelyaptilar. Kartada ko'rinib turibdi. Qochishini mandan zo'r bo'larkanlar-ku. Poyga o'ynaymiz endi bu yoqga bundoq qilib. Yo'l siqishga nechi? Ha! Yep, billa. Poyga ham dabdala bo'ladigan bo'ldi. Xo'p, shunaqa gaplar do'stlar. O'zinglarda nima gaplar, tinchmilar? Tinchmisalar maktabda nima gaplar? Shuni ham yozib qoldiringlar. Qotib yana. Xo'p, kelib заправка m ancha ko'p. Ha, Tahoe'imni ham настройка sini kim bilsa, tekinga qilib bersa, tekin emas, o'yin pulida 100 mingga W201 bilan Tahoe настройка sini bersa, shu 200 ming beraman. Akkauntini ham reklama qilib beraman mayli. Xo'p, shuning uchun Tahoe ko'lab turibdi bitta joyim, нормально yurmang. Dachalar necha millionta dacha o'tyapti, ular yuribdilar. Aylanib, voy, voy yasadik. Qattiq yasadik lekin. Mayli. Tanlamanglarmi endi, yeb. Ustiga borib kelaylik do'stlar. O'tdi. O'zlari ham kelsalar kerak ketayotganimni bilib. Ular tanlab turaverib qolsinlar, biz ustiga boramiz, keyin bundan tushib ketamiz. Ha, ustiga borib kela qolsinlar. Nima deyapman bilmayman. Ular dacha tanlab turgunlaricha biz ustaxonaga borib kelamiz. Keyin o'sha dachaga kira olamiz. Ularga ko'proq BMW yoqar ekan. Mersdan ikkita marka yoqadi dedilar. Xo'p, qanilar endi bunaqasiga ketdik sekin. Xudo o'zi kechirsin endi hozir yozayotgan bo'lsin ish qilib. To'g'ri yozayotgan bo'lsin deganim, bundoq qilib ketdik. Bunaqa narsalarni offline qilganman, endi obunachilar bilan qiladigan bo'ldim. Chunki hamma obunachilar mashinani meni tanibdi. Birga dachaga chiqaylik, tog'ga chiqaylik deyishadi. Mana dedim. Tilim ozgincha aylanmayapti, так. Mana bu yerga kirib, voy, yeb, billa. Bitta poyga tashlashamiz u, bilmadim. Maniki nomer yo'q, masala gelik. To'xtang, ey. Kirib, mana bu yerga kiramiz. Mana shu dacha variant adashmasam. Buni oldin bilan olib kirib qo'ysak. Bundoq qilib qo'yamiz. Bitta tanlashimiz qiyin bo'ldi baribir. Bundoq qilib qo'yib, sal bundoqroq qilib qo'shib turing, ey, iltimos. Mayli. Chiqib dachaga chiqdi degan joyi yozilsa, bundoq qilib ketdik. Shu dacha yaxshi deymiz, o'zimiz ham tushamiz. Xo'p, ketdik endi. Mana buni dacha obzor qiladigan joyi ham yo'q. Mana bu yerda o'tirsak bo'ladi. Mashinalarimizga qarab. Diskasini ham cho'tka qilib qo'yaman. Bu yerda musorlar bor ekan, oldingi odamlardan qo'ygan. Tashlashmaydi bunda bagajni ochib mashinada. X7larga ham bitta o'tiraylik, oxirida poyga tashlaymiz. Ha, bitta ko'raylik X7ni. Ya, anaqa interyer qilinmabdi. Nima, mashinada uxlamoqchiman, bilmayman. Bitta poya ham tashlashamiz. Hozir bunaqa qilib keyin o'tirib oling tez-tez, iltimos. Ana gapimizni tushunarli ko'rdinglar. Tashlashamiz. O'sala kerak. Poya tashlang. Oling. Bo'ldi, oldilar 402 metr. 402, 402. O'sha shaharga ham kelib qoldik, poya tashlaymiz. Xo'sh, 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 ketdik. Ular 16 motorli ochaveradilar, shuning uchun men ochmaganman. Уже hozir aytolsalar ham kerak. Bu stok do'stlar, stok hech nima qilinmagan. Выхлоп ham yo'q даже. Ya kuzov qolar ekan BMW. U stokmi yo'qmi bilmayman, manimcha lekin stok. Shu video tugadi. Ko'rganinglar uchun rahmat, hammaga rahmat, hammaga xayr o'rtoqlar. Keyingi safar sizlar ham qo'shilishinglar mumkin. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 170 tacha bo'ldik. Xudo xolasa 200 ta bo'lsak, o'yin o'ynab yuboramiz. Ko'rganinglar uchun rahmat.